katta bir mas'uliyatli uchrashuvlardan birini o'tkazdingiz. O'yin haqida nimalar deya olasiz? Bu biz uchun hamma o'yin mas'uliyatli bo'ladi, chunki hozirgi 3 ta o'yin o'tkazganimiz ko'rinib turibdi, biz qanchalik imkoniyatga egaligimiz. 2 ta o'yin aniq amin bo'ldik-ku, biz o'sha kuchimiz borida raqibga ustunlik ham qilyapmiz, yaxshi qarshilik ham ko'rsatyapmiz. Lekin kuchimiz tamom bo'lganda уже o'sha raqibga qarshilik ko'rsatish ham, to'pni nazorat qilish ham, o'yinni nazorat qilish ham qo'ldan chiqaryapmiz. Bu raqiblar bu bilan bizni yaxshi jazolayapti. O'sha uchun bu asosiy bir bugungi kechagi o'yin ham, bugungi o'yinda ham bir omil bo'lgan narsa, sabab bo'lgan narsa o'zi shu. Bu narsani o'zimiz ko'rib bilib turibmiz. O'sha navbahor jamoasidan keyin ozgina tanaffus bo'ladi. Bundan albatta o'sha jismoniy tarafini tiklashga harakat qilamiz. Sanovishda almashtirish o'yin suratiga salbiy ta'sir etmadimi aka? Yo'q, u jarayonida ko'p o'sha mashg'ulotlarni qo'yib yubordi. O'sha uchun mana 3 ta o'yinda ham ko'rdinglar, oxirgi 70-minutlardan keyin unda charchagani bilinyapti. O'sha uchun ko'p xatolar qilyapti. O'sha uchun biz bugungi o'sha zaxiradan uni o'rniga o'yinchi tushirgan edik. Albatta u yetakchimiz hisoblanadi, lekin 90 minut o'ynash uchun o'z o'sha darajasida bo'lish kerak. Rўзиқул aka, paxtakor bilan o'yinni ko'rdik. Deyarli hamma muxlisga yoqqan aniq. Biz o'sha bugun AGMKga qarshi o'yinda nasaf tajovuzkorligini paxtakorga bo'lgan ekan ko'rmadikdi. Bu charchoq bilan bog'liqmi, jismoniy holi nima bilan bog'liq? Bu o'sha jismoniy toliqish bilan bog'liq deb hozir ham aytib o'tdim, chunki e'tibor bergan bo'lsanglar, bugun ham birinchi bo'limda biz yaxshi harakat qildik raqibga nisbatan. O'sha uchun kuchimiz borda biz yaxshi harakat qilyapmiz. Men o'ylaymanki, asosiy sabab shu bo'ldi. Lekin biz paxtakor bilan o'yindan keyin ham bolalar bilan gaplashganimizda asosiy ta'kidlagan edik, o'sha ishtiyoqni yo'qotmaslikni. Ishtiyoqni yo'qotmasligi xohish bo'lish kerak maydonda. O'sha uchun o'shani hisobida biz faqat o'yinlarda ijobiy natijaga erishishimizni biz bilardik. Afsuski, bugun ikkinchi bo'limda bir tarafdan kuchimiz yetmay qoldi, ikkinchi tarafdan biz o'sha hisobni ushlash uchun ko'proq himoyaga berilib qoldik. Chunki agar zaxiramiz torligi, o'sha zaxiradan qo'shiladigan o'yinchilarimiz albatta jamoa o'yinini kuchaytirmayapti. O'sha uchun bu muammolarimiz albatta biz oldindan bilardik, bu narsa jamoa o'yiniga ta'sir qilishini yoki o'yinlarga ta'sir qilishini oldindan bilardik, lekin o'z imkoniyatimizdan kelib chiqib bundan chiqishga foydalanishga harakat qilamiz. Shohmalik Komilov 2 o'yindan beri to'liq o'ynatmayapsiz-da. Bu nima bilan bog'liq? Yo'q, ko'p texnik xatolarga yo'l qo'yapti. Chunki markazi yarim himoyachi hisoblanadi, o'sha himoyaga ham, hujumga ham birda yordam berish kerak. Lekin u o'z vazifasini albatta paxtakor bilan gol urdi-yu, lekin uni to'liq o'yinidan biz qoniqish hosil qilmadik. Bugun ham o'sha texnik xatolari juda ham ko'p bo'ldi, chunki markazdagi o'yinchilar to'pni yaxshi nazorat qilish kerak, hujumni yaxshi boshlab berish kerak, himoyaga yaqindan yordam berish kerak. Bu vazifalarni agar bajara olmayaptimi, biz almashtirishga majbur bo'ldik. G'olib G'aybullayev maydonda ko'rinmayapti. Albatta, hozirgi o'sha ikkita markaziy himoyachimiz Umar bilan Husa yaxshi o'yin ko'rsatyapti. O'sha uchun albatta g'olib ham asosiy o'yinchilarimizdan biri, u imkoniyat oladi. Imkoniyat oladi. Saidov masalan. Biz juda ham uni kutyapmiz, tezroq safga qaytishini, chunki yetakchi o'yinchilarimizdan biri hisoblanadi. Hozir sekin-sekin umumiy mashg'ulotlarga qo'shilyapti. Men o'ylaymanki, o'sha Navbahor jamoasidan keyin o'sha pauza ham unga qo'l keladi. O'sha 4-chi turlardan menimcha o'sha tarkibga chiqib qoladi. Dilshod Rahmatullayev haqida so'ramoqchi edim, uni ketish qanday fikrdasiz? Dilshod Rahmatullayev bu endi moliya tarafidan oladigan bo'lsak, o'sha jamoamizdagi imkoniyatga qarab unga o'sha ketishga ruxsat berishdi. Albatta, bunaqa o'yinchilar bizga juda ham kerak edi. Afsuski, ketganlarning o'rnini biz to'ldira olmadik. Bunga bir necha sabablar bor, o'zlaringiz ham bilasizlar, buni bunga qaytish yo yana takrorlash shart emas. O'sha uchun hozir imkon qadar o'sha zaxiramizdan foydalanamiz. Muvaffaqiyat tilaymiz. Rahmat. Navruz bayrami keladigan muborak bo'lsin. Tezda sog'ayib, nasafni baxtiga millionlab
futbol muxlislari baxtiga hech qachon kasal bo'lmang. Rahmat, rahmat. Salomat bo'ling. Charchamaylik.